Biz Özbekistan'dan geldik. Ana şu doktor Yalmaz Toshkentga bordi. Bu yerda u bilan uchrashdik, suhbatlashdik. Kasalliklarini ko'rib, shu doktor Yilmaz bularni konsultatsiyada ko'rgandan keyin operatsiyani tavsiya qildilar. Biz shu operatsiyaga qaror qilib, mana 4 kun bo'ldi kelganimizga, operatsiyadan chiqqanimizga bugun 3-chi kun. Holatlari juda yaxshi, qo'llari qaltiramaydi. Nastroykani qilishyapti. Operatsiyadan chiqqanimizdan keyin mana lecheniyalari hali davom etyapti. Bolnitsada. Juda hozir holatlari o'zlari juda yaxshilar. Ularga hammalariga rahmat aytamiz. Operatsiya holatlarini o'zlari aytadilar. Sekin-sekin nastroykalarni qilib boryapti. Hammasi yaxshi. Ularga ham hammasiga rahmat. Operatsiyada va hamisha shu bolnitsada yurgan holatimizda biz bilan birga tarjimonlar yurishadi. Biz tushunmagan hamma narsa har bir so'zlarimizda anaqalarimizda shu qizlar o'zlari tarjima qilib tushuntirib berishadi. Bularga ham rahmat, katta rahmat. Umuman kamchiliklar yo'q, hammasi yaxshi. Doktorimiz zo'r. Juda yaxshi doktorimiz. Tez-tez xabar olib, nastroykalarini qilib, xabar olib turibdilar. Operatsiyadan 5 minutda chiqdik. Biz qo'rqgandik, operatsiya qay holatda bo'ladi deb. Juda operatsiyadan tez chiqdilar va yaxshi chiqdilar. Operatsiyadan keyin darrov turg'izib, harakatga keltirib yurg'izdilar bular. Yaxshi yuribdilar hozir. Qo'l, oyoqlarda qaltiroqlar yo'q. Operatsiyadan juda qo'rqinchli holda turgandim. Bunday emas ekan. Sizlar suylashib, gaplashib berdi. Muzikalar qo'yib berdi. Yaxshi o'tdi hammasi, a'lo darajada. Hammaga ham shifo tilayman. Hammasi Allohdan. Biz mana yaxshimiz, sizlarga ham mana shunday kasalliklar borlarga shuni tavsiya qilamiz. Juda yaxshi bo'larkan operatsiyasi. Davosi bor ekan. Qo'rqmasam, mana shu Atilla Yılmaz doktor, vrachka ko'rinishlaringiz mumkin. Shunchalik bilan kelaveringizlar.